bismillah, xolis niyatim hamroh. Nasib aylasa Alloh, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Borligimga sababim, mehri ko'nglim tarafim, farzim qarzim sharafim, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam foyida, otamning duoida, menga eng ulug' foyda. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam meni jannatim kal. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Beklar mahallasi Pastqirg'om tumaniga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Oyisha onamni 86 yoshlari tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz. G'ofir bobomni ham tabriklab qo'ysak bo'ladi. Tabarruk 88 yoshlari bilan 15 dekabrda o'tgan ekan. Barcha sovg'alar qizlari Xurshida opam nomlaridan. Qolaysa barcha farzandlari, kelinlari, nabiralari nomidan. Yana bir o'g'illari Olim akam, Rossiyada nabiralari Umar akam, Tohir akam, Xo'jamboy akamlar Rossiyada ekanlar. Bular nomidan ham tabriklab qo'yamiz. Kiramiz birgalikda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli qadri baland qadrdonlar, hurmatli vatandoshlar, barchangizga xayrli kun. Barchangizni mana shunday fayzli xonadonda ko'rib turganimizdan, G'ofir bobom xonadonlarda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz albatta. Barchangizga kirib kelgan yangi 2022 yillar muborak bo'lsin. Qolaversa bugun qo'shaloq bayramlar ekan. Oyisha onamni tabarruk 86 yoshlari, qolaversa G'ofir bobomni tabarruk 88 yoshlari ekan. Albatta gulduros xarsanglar bilan bularni davraga taklif etamiz. Assalomu alaykum, Oyisha ona tavallud ayyomlari muborak bo'lsin. G'ofir bobo 15 dekabrda tavallud ayyomlaringiz, 88 yoshlaringizda qachon olibsiz? Bugun aynan sizlarni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizlarga bir-biridan mehribon farzandlaringiz bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar tayyorlab qo'ydilarki, birinchi galda mehribon qizingiz Xurshida opamlar, qolaversa barcha kelinlaringiz, nabiralaringiz, barcha farzandlar nomidan albatta, qolaversa Rossiyadan o'g'lingiz Olimjon akam nomlaridan, nabiralaringiz Umar, Tohir, Xo'jamboy akam nomlaridan, nabiralaringiz nomlaridan, Rossiya devlaridan sizlarga alangali sog'inchli salomlar. Qolaversa albatta birinchi galda chiroyli ayolga chiroyli guldastalar yarashadi. Oyisha onamizdan joy bo'lgan guldastalar bilan tabriklab qo'yamiz. Ayyomlar tabarruk 86 yoshdan yana bir bor muborak bo'lsin. Har doim mana shu gullar kabi siz ham chiroyli bo'lib yuring onajon. Farzandlar ardog'ida bo'lib yuring. Ko'pdan ko'p nabiralarni, evara chevara begonalar to'ylarida ham bosh bo'lib yuring. Albatta hali bu hammasi emas. G'afur bobomizga ham ajoyib sovg'alarimiz bor. G'afur bobo siz uchun, G'afur bobo siz uchun dunyodagi eng aziz kitoblardan biri bo'lgan Qur'oni Karim, joy namoz, tasbihlar olib kelganmiz. Mehmonlarning guldiroz xarsanglar sadosida topshirib qo'yamiz. Marhamat. Albatta barcha farzandlaringiz rosa tayyorgarlik ko'rsatdi, ota-onamizni xursand qilsak, kayfiyatlarini ko'tarsak, biz uchun eng yoshlik, navqiron umrini baxshida etgan, biz uchun tunlarni bedor o'tkazgan ota-onamizga yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydik deganlar, siz uchun ajoyib bo'lgan esdalik portretlari bor, bitta guldiroz xatsaklardan yetkazib qo'yamiz. Rahmat barchaga yana bir bor. G'ofir bobo, Oyisha ona tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar ajoyib xursandchiliklar muborak bo'lsin. Albatta hali bu hammasi emas, sizlar uchun farzandlaringiz nomidan to'rt qator dil izhori ham bor. Albatta mayli desangiz, qarshi bo'lmasangiz, men sizga shuni o'qib beraman. Albatta bir-biridan mehribon farzandlaringiz nomidan qabul qilib olasiz. Bizni deb g'amlar yutgan, o'z tinchini unutgan, mehriga qo'shib tutgan ota-onam borga shukur. Asrab ko'z qirog'ida
ustida ardog'ida hayotimning bog'ida onam boriga shukr. Yuragim g'am bo'lmadi. Ko'zlarim nam bo'lmadi. Birovdan kam qilmadi otam boriga shukr. Onam eng chiroyligim. Otam bor u boyligim. Baxtim ham quvonchligim. Ota onam boriga shukr deyim. Mana shunday joy bo'lgan satrlarni albatta barcha farzandlar nomidan qabul qilib olasiz. Qo'llar bo'sh bo'lsa albatta Gulduraz xatsaklar bilan birgalikda yana bir bo'lgan joy bo'lgan xursandchiliklar, tavallud ayyomlar, qolaversa yangi yillar muborak bo'lsa albatta Oysha ona G'ofur bobo tug'ilgan kundan joy bo'lgan tortlar ustidagi shamlarni o'chirmasak, yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilmasak nimadir kamday bo'lib qoladi. Shu sababli sizlar uchun joy bo'lgan tortlarimiz ham bor. Albatta mana shu turgan shamlarni yoqib beraman. Endi birgalikda yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil mana shu damlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib berasiz degan umiddaman. Albatta qolgan mehmonlar, mezbonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarshilaymiz. Qani marhamat. Albatta keling, G'ofur bobo va hurmatli ehtiromli mikrofonni sizga beraman. Ota-onamizni xursand qilaylik, kayfiyatlarini ko'taraylik deb bo'lingan. Farzandlaringizga chiroyli qilib duo qilib qo'yasiz. Kelganlaringiz uchun katta rahmat. Baxtli yil bo'lsin. Hammamiz sog'-salomat bo'lsin. Rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat, rahmat. Onajonim sizni eshitamizmi? Kim qadar? Marhamat xonim yuring. Assalomu alaykum. Meni jannatim onam desa, davlatim otam. Men farzandlar baxtiga nasib bo'lsa, to'ylarga bil bog'lab 100 yoshlarga kirib yursin. Boshqa nima deyman? Ota uzoq umr ko'ring. Biz ham sizlar yoshlaringizga yetaylik. Mehmon jonlar, hammalaringiz xush kelibsizlar. Rahmat, rahmat. Bu yer Gulduraz xatsaklar bo'lsa albatta rahmat, rahmat yaxshi tilaklar uchun. Albatta endi shunday chiroyli bayramonadan dadir, chiroyli qo'shiq bilan davom ettiraylik. Marhamat, hammamiz davriga o'yin kulgiga taklif etamiz. Bayram bayramda bo'lsin birgalikda. Marhamat. Yakın bu boğazından
Rahmat, rahmat yana bir bora joy bo'lgan. Tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar, qo'shaloq bayramlar, yangi yillar muborak bo'lsin. Albatta endi shunday chiroyli bayramona damlanib, chiroyli qilib tarix zarvaraqlariga muhrlab qo'yamiz. Marhamat, hammamiz yaqinroq turib olamiz. Esdalik uchun narsalarga tushib olamiz. Ham esdalikka qoladi, qolaversa tarix zarvaraqlariga muhrlab qo'yamiz. Marhamat, keldagi navbat fotosessiya.